Aka, video qilib olaman. Hali endi nima dedingiz? Ot bitta odati bor. Kirasa, hech narsasi kiraman. Mandan begim kelmaydi oldimga, ketadi. Mana, mana ketyapti. Kelmaydi. Mashalloh. Ketdi. Endi qarang. Endi buni juganni olamiz. Juganni olib turib, uyaltirmasam, xudo xohlasa, mana juganni olib turib, shunday, mana. Mana. Mana, lezlo. Mana. Shunday juganni olamiz. Mana. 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 Voy, mashalloh. Mana. O'zi soladi. Ye, mashalloh. Aka, ukalar, bitta ko'rib baho berib. Buni aka tarbiyasini qanaqa qilganlar? Sekin. O'zi savolar ekanda. Mashalloh. O'zi banga aqlli mana. O'zingiz kirsangiz kelmaydi. Наоборот da, boshqa otlarda misol juganni solish qiyin edi, boshqa og'zini ochib solasa. Bu kishi shunday keladilar, shunday o'zlari soladilar. Voy, mashalloh. Egarlaymi, bilasizmi? Hammaylar, aka.